Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kunning eng so'nggi yangiliklari faqat bizda. Midtvine jamoasida ijod qilib borayotgan bloger yigit Farhod Manopov bugun omonatini topshirdi. Bu yigit hali yosh bo'lib 1999-yilda 1 yil oldin uylangan edi. Bizga yetib kelgan ma'lumotlarga ko'ra, baxtsiz hodisaga uchragan. Bilasizmi, kuldirishni bilgan inson yig'latishni ham bilish kerak. Yutishni bilgan yutqazishni, gapirishni bilgan eshitishni, Allohdan olgan esa unga berishni ham bilish kerak menimcha. Bu foniy dunyo yomon aldaydi. Kimgadir berib sinasa, kimgadir bermay sinaydi. Nafsimiz yig'igan mol dunyoni kichkinagina qabr qabul qilmaydi. Qilgan yaxshiliklarimiz hisobga olinadi xolos. Yomonliklar esa jazosiz qolmaydi.